Assalomu alaykum. Yana suhbatimizni davom ettiramiz. O'tgan safargi uchrashuvga biroz kech qolganim uchun bugun men sizni qahva bilan mehmon qilaman. Suhbatimizni boshlashdan avval bir masalaga to'xtalib o'tmoqchiman. Ba'zan izohlarda o'qib qolamanki, shunaqangi yozilgan bo'ladiki, Sanjar Xo'ja, sizni videolaringizni ko'rganimdan keyin tushkunlikka tushaman, umidsizlanib qolaman, dunyo ko'zimga qorong'i bo'lib ketib qoladi deb. Agarda kimda-kim bunaqangi holatlarni boshidan o'tkazayotgan bo'lsa, iltimos qilardimki, shaxsiyatimizga nazar solaylik, matonatimizga, irodamizga, kuchimizga, hammasiga bir nazar solaylikki, agarda biz ojiz bo'ladigan bo'lsak, jamiyat ham ojiz bo'ladi, davlat ham ojiz bo'ladi. To'g'ri, mamlakatning umumiy manzarasiga ko'z tashlagan vaqtimizda, mamlakatning umumiy manzarasida ba'zi nuqtalarda yaxshi holat bo'lishi mumkin, lekin umumiy holati biroz insonni xursand qilmaydi. Lekin bu degani biz tushkunlikka tushib, g'amga berilib, voy nima bo'lar ekan deb o'tirish emas. Chunki mamlakatni rivojlantirish sizu bizani qo'limizda, hammamizni qo'limizda. O'tmishda xalqimiz, o'tmishda bobolarimiz har qanday chorasiz vaziyatda ham chora topgan, yo'lini topgan, yechimini topgan va har qanday qiyinchilikdan chiqib ketgan. Chunki o'tmishda bobolarimizni irodasi mustahkam bo'lgan, matonati mustahkam bo'lgan. Yo bo'lmasam boshqa xalqlardan misol keltiradigan bo'lsam, 2-jahon urushida Germaniya yoki Yaponiya mamlakati bombalangan, vayronaga aylangan edi-yu, 2-jahon urushida mag'lub bo'lgan edi-yu, bugungi kunga kelib dunyodagi eng rivojlangan davlatlarga aylanishda nima bo'ldi? Nima sabab bo'ldi deb o'ylaysiz? Xalqining irodasi, matonati, shaxsiyati kuchli ekanligidan. Kuchli shaxslar kuchli jamiyatni vujudga keltiradi. Qudratli davlatlar faqatgina kuchli jamiyatlar orqali bo'ladi. Shu sababdan ham biz o'zimizga nazar solaylik va irodamizni, matonatimizni, shaxsiyatimizga ko'z tashlashni tavsiya qilardim deb turib suhbatimizni boshlaymiz. Oldingi suhbatimizda qaysi savolda to'xtagan edik, esizdami? Umidjon Yaxshiyev so'ragan edilar. Putin siyosatining O'zbekistonga va boshqa O'rta Osiyo davlatlariga ta'siri haqida gapirsangiz, Rossiyaning O'zbekistonga nisbatan ta'sirini 3 xil yo'nalishga bo'lish mumkin. Birinchisi xavfsizlik, ikkinchisi iqtisodiyot, uchinchisi ijtimoiy, ya'ni til va shu kabi masalalar. Endi sizu bizani cho'nchagimizga ta'sir qiladigan, sizu biz uchun yana ham qiziqroq bo'ladigan nuqtaga, kichik bir nuqtaga to'xtaladigan bo'lsam, Vladimir Putin ilgari bosh vazir edi, 1999-yildan 2000-yilga o'tar kecha. Сегодня я в последний раз обращаюсь к вам как президент России. Я принял решение сегодня, в последний день уходящего века, я ухожу в отставку. Борис Ельцин iste'fo bergan va o'rniga Vladimir Putin vaqtinchalik prezident bo'lgan. Prezidentlik saylovlari bo'ladi va bu prezidentlik saylovlarida Vladimir Putin g'olib bo'ladi. Va undan keyin 2004-yil Vladimir Putin O'zbekistonga tashrif buyuradi va Islom Karimov bilan uchrashadi. Islom Karimov bilan uchrashgan vaqtida turli xil loyihalar imzolanadi. Turli xil loyihalar imzolanganida bu loyihalardan bittasi neft va gaz sohani, ya'ni O'zbekistondagi yerosti boyligimiz bo'lgan neftlarni va gazlarni qazib chiqarish bo'yicha loyiha imzolanadi 2004-yilda Vladimir Putin va Islom Karimov o'rtasida. Bu loyiha imzolanganidan keyin O'zbek neft gazga va Lukoilga topshiriladi va bu loyihani hissasi 90%lik hissasi Lukoilga beriladi, 10%lik hissasi O'zbek neft gazga beriladi va oradan yillar o'tadi. 2019-yilda shunaqangi ma'lumot kun yuziga chiqdiki, biz Rossiyadan gaz sotib olayotgan ekanmiz, Lukoildan gaz sotib olayotgan ekanmiz, o'zimizni gazimiz uchun 2018-yil uchun, faqatgina 2018-yilda ishlatilgan gaz uchun biz Rossiyaga 600 million dollar qarz bo'lib qolganmiz. Bu qarz qanaqa vujudga kelgan? Ya'ni Lukoil Rossiya O'zbekistondan o'zimizni yerosti boyligimiz bo'lgan gazni qazib chiqaradi. Bundan 90% Lukoil hissasi, 10% O'zbekistonni hissasi, ya'ni O'zbek neft gazi hissasi O'zbekistonni hissasi. Bu gazni keyin Lukoil O'zbekistonga o'zimizni gazimizni jahon birjasidagi narx bo'yicha 2018-yilda 146 dollardan sotgan. Keyin nima qilgan? O'zbek neft gazi buni sotib olgan. Sotib olib turib, keyin O'ztransgazga o'tkazgan. O'ztransgaz buni xalqqa 40 dollardan sotgan. 146 dollardan sotib olinib turib, o'zimizni gazimizni Rossiyadan va 40 dollarga ichki bozorga xalqimizga, sizu bizga sotilyapti. Ya'ni uyimizda 2018-yilda gaz yoqqan bo'lsak,
u 40 dollardan biz uni sotib olgan bo'lsak, aslida buni davlat 146 dollardan sotib olgan. Ana endi o'rtadagi 106 dollar zarar va shu zararlarning yig'indisi 600 million dollar bo'lgan. Bu 600 million dollar endi to'landimi? Albatta to'landi. To'lanadi. Har yili, ya'ni 2004-yilda bu loyiha amalga oshgan bo'lsa, ya'ni bu imzolangan bo'lsa, 2004-yildan buyon biz faqatgina Rossiyadan gaz sotib olyapmiz va qarz bo'lib qolyapmiz. Bu 106 dollar qarzni yig'indisi bo'lgan 600 million dollarni qanaq qilib Rossiyaga to'lanyapti? Tasavvur qila olasizmi siz? Masalan, energetika vaziri voy, mamlakatimiz qarzga botib ketyapti gaz sababli deb turib, avtobusda osilib borib, uyda ovqat pishirib, kastrulka borib, tushlikka o'sha ovqatni yeb kun o'tkazyaptimi? Yoki oxirgi rusumda xalqimizning puliga olingan oxirgi rusumdagi mashinalarda, tonirovkaga qilingan mashinalarda yuribdimi? Albatta, insonlarimizga ko'z-ko'z qilgan holatda bemalol yuribdi. 600 million dollar qarz qanaq qilib qoplanadi? Xalqimiz sodda, xalqimiz har qanday vaziyatga ham sabrli bo'lgani uchun tadbirkorlarga radar berilib, soliqlar, jarimalar va turli xil tushumlarni yig'indisi bilan birga o'sha 600 million dollar to'lanib kelyapti. Yangi Obod qishlog'iga bilasizmi? Mana shu sadani tegida dam olib yotgan chorva mollarini foydasi mutasaddilardan ko'proq, bugun qishloq ayollariga bularni foydasi ko'proq tegmoqda. Kichkina-kichkina qizlar maydonchalarda o'ynashmaydi yoki boshqa to'garaklarga qatnashmas. Yozda asosan tezak terish bilan shug'ullanishadi. Biz ham hozir mana charosi uylariga borib, ular bilan birga tatbiq qilishga harakat qilamiz. Ko'rib o'rganamiz biz bolaligimizdan, ota-bobomiz shuni qilib kelgan. Gaz yo'q bizda. Mana suvlar sotib olamiz, shuyib telefonlab quyib. Sotib olingan suvni tapqin ustiga quyib, ha? Ha, tapqin. Qorib shu tapqin qilamiz. Qashqadaryoning chekka qishloqlarida agarda gaz bo'lmasa, lekin o'sha xonadonni egalari, o'sha insonlar ham, o'sha hamyurtlarimiz ham gaz uchun pul to'lab yuribdi. Ya'ni soliq va jarimalar orqali gaz uchun pul to'lab yuribdi. Ya'ni soliq va jarimalar byudjetga kelib tushadi va Rossiyaga bu qarz to'lanadi. Endi shu o'rinda savol bo'ladi. Bu holat qancha vaqtgacha davom etadi? 2004-yilda Islom Karimov davrida tuzilgan bu shartnomani muddati 2046-yilgacha. Yana savol bo'lishi mumkin sizda. Bu shartnomani bekor qilish mumkinmi? Bu haqida Kun.uz muxbirlari, jurnalistlari bosh vazir o'rinbosari Jamshid Qo'shqorovga savol bergan. Javobini eshitib ko'rasizmi? Birinchisi, Lukoyl bilan ko'pchilik muhokama qilgan shartnoma qayta ko'rib chiqiladimi? Endi men o'ylayman, birinchi Lukoyl bilan munosabatlar masalasiga keladigan bo'lsak, Lukoyl bilan hech qanaqangi shartnomalar qaytadan ko'rib chiqilmaydi. U hamma shartnomamiz qaytadan ko'rib chiqilaversa, biz bir bebirt odam bo'lib qolamiz. Shuning uchun uni ko'rib chiqishga hech qanday asosimiz ham yo'q. Joriy yilda o'zida 917 million kub metr gaz import qildik. Bu juda katta raqam. Ikkinchidan, bu import qilganimiz biz pul to'lab olib kelyapmiz, valyutaga olib kelyapmiz. Bu nima bo'ladi kelajakda? 3 yilda mana shu 1 milliard 400 million dollar bergan pulimiz o'zi natijasini bermayapti desak, bu ham to'g'ri gap. Azizbek Rahimov so'rabdilar. Savolim: nima uchun saylovoldi dasturlari umuman bajarilmaydi? Davralarda javlon urib gapirishadi-yu, lekin natija umuman yo'q. Nima uchun shunday? Azizbek, sizga bir narsani aytaman. Bugungi kunda saylovoldi tadbirlari bo'lib turibdi. Menga bir narsani eslatib turibdi. Nimani eslatayotgan faqat sizga aytaman. 1848-yilda Amerikada saylovlar bo'ladi va bu saylovlardan oldin saylovoldi tadbirlari o'tkaziladi. Bu tadbirda bir masxaraboz, ot aravaga minib, baland musiqalarga jo'r bo'lgan holatda aytib yuradi. Falonchi insonga ovoz bering, pistonchi insonga ovoz bering deb turib, butun mamlakatni aylanib chiqadi. Birlashaylik, ey insonlar, birlashgan holatda birlashishimiz uchun bu insonga ovoz beraylik deb aylanib chiqadi va saylov natijasiga ko'ra bu masxarabozning mamlakat bo'ylab murakangi chaqiriq qilishi haqiqatdan natija bergan bo'ladi va bu psixologiyaga poda psixologiyasi yoki o'sha ot arava ta'siri deb qoladi. Bugungi kundagi bo'layotgan hududlarda saylovoldi tadbirlardagi konsertlar menga xuddi shu narsani eslatyapti. Chunki
saylovoldi dasturlarini e'lon qilish uchun, saylovchilar bilan uchrashish uchun konsert berilmaydi. Deylikki, Qashqadaryoga boriladimi, Surxondaryoga boriladimi, Andijonga boriladimi, barcha nomzodlar xalq bilan miting o'tkaziladi-yu, miting nima degani inglizchada uchrashuv degani. Nomzod bilan saylovchilar o'rtasida uchrashuv bo'ladi va saylovchilarga nomzod va'da beradi. Savolingizga keladigan bo'lsak, Azizbek Rahimov aytibsizki, saylovoldi dasturlari umuman bajarilmaydi. Sizga savol. Siz prezident bo'lsangiz, prezident bo'lishdan avval va'dalar bersangiz, haqiqatdan amalga oshirasizmi yo'qmi? Biz o'zimizni prezidentning amaldorlarning o'rniga qo'yib ko'rsakgina, ana o'shanda vaziyatga, holatga xolis baho bera olamiz. Ya'ni biz ularni o'rniga qo'yib ko'raylik va biz va'dalar berdik. Astoydil. Haqiqatan bu va'dalarni amalga oshirish uchun yengishmardik, saylovda yutdik va yengishmardik. Astoydil bu ishlarni amalga oshiramiz dedik. Endi maydonga chiqsak, hali hech vaqoi yo'q. Hali hech narsani amalga oshirmaganmiz. Insonlar o'zi bizni ko'tar-ko'tar qilib turgan bo'lsa. Nega bizni maqtashmayapti? Ey jahonda tengi yo'q sulton. Siz quyoshdan ham porloqsiz. Hamma jahongirlardan, hamma ulug'lardan ulug'siz. Muhtaram zotlar, bu gaplar bizga yoqdi. Bizga kerak bo'lsa og'riq yoki boshqa masalani aytaman. Davlat puli degan tushuncha yo'q. Bor bo'lgan pullarning hammasi soliq to'lovchilarning, ya'ni xalqning pulidir. 35 million aholining puli bir byudjetga yig'iladi. Ya'ni 35 million aholi deyishimdan sababi bu pulning ichida yangi tug'ilgan chaqaloqning ham haqqi bor. Mehribonlik uyidagi bolalarning ham haqqi bor. Qariyalarning uyidagi qariyalarning ham haqqi bor. Nafaqadagi qariyalarning ham haqqi bor. Nogironlarning ham, yetimlarning ham, bevalarning ham hammani haqqi bo'lgan bu byudjet. Bu byudjet pulidan amaldorlar maosh oladi. Amaldorlar mashina oladi. Prezident samolyot oladi. Deylikki, siz prezident bo'ldingiz, samolyot oldingiz, mashina oldingiz, saroy qurdingiz, dacha qurdingiz, yemoq, ichmoqingiz, butun shart-sharoitingiz, oilangizga bo'ladigan xarajatlarni hammasini byudjetdan qoplayapsiz va 35 million aholidan bitta odam chiqib aytsa-ki, prezidentimiz bir oy davomida yeyishi, ichishi va kiyishi uchun qancha mablag' sarflayapti. Bu haqida xalqini oldi hisobot bersin. Modomiki prezidentimiz korrupsiyaga qarshimi? Modomiki prezidentimiz shaffof byudjet bo'lishiga, barcha ma'lumotlar shaffof bo'lishiga xohlaydimi? Shaffof bo'lishi tarafdorimi? Marhamat, chiqsin va bir oy davomida byudjetdan yeyishi, ichishi, kiyishi uchun qancha xarajat bo'layotganini ochiq-oydin aytsin. Bu biz bilaylik deb bitta odam chiqadigan bo'lsa. Tasavvur qiling, siz prezidentni o'rniga o'zingizni qo'ying. Bir inson chiqdi, bloger bo'ladimi, jurnalist bo'ladimi? Ya'ni 35 million insonni bittasi chiqdi, bu gapni aytdi. Va o'sha prezidentni o'rnida turgan holatda manzarani tomosha qiling, nima bo'ladi? 35 million aholini yarmidan ko'pi bu odamni talab tashiydi. Xoin deydi, vatangado deydi. Negativchi deydi, g'alamis deydi, g'arbdan pul olyapti, buzg'unchilik qilyapti, qo'zg'olonga chaqiryapti, provokatsiyaga qilyapti, noshukurlik qilyapti. Sen o'zing nimani qo'ylatib qo'yding? Hamma gap bilan ma'lumot qilib tashaladi, xalqni yarmi. Qolgan yarmi, yarmidan kamrog'i, yarmidan ko'proq ma'lumot qilsa, qolgan yarmidan kamrog'i bittasi aytadi. Bo'ldi, bu qamalib ketadi. Nima qilardi boshini og'ritib, jim yurmaydimi? Xuradi, karvon o'turadi, baribir foydasi bo'lmaydi. Yana boshqasi chiqib aytadiki, yorvordingiz, yirtvordingiz dedi. Qo'llash kerak va holanki bu gapni qo'llash kerak. Yo'q, yorvordingiz, yirtvor. Yana boshqasi chiqadi, mana bu muammoni ham ko'tarib chiqing dedi. Ya'ni 35 million aholisi hammasi bitta shaxs emas, bu fikrni hammasi birgalikda qo'llasagina foydali bo'ladi. Deylikki, mana shu qahvaning ichiga bir dona shakarni, mana shu kichkina mana shakarni unini tashab qo'yiladigan bo'lsa mazasi o'zgaradimi? O'zgarmaydi. Qachonki mana shunaqa shakarni donalari 35 million bo'lsa, ta'mi o'zgaradimi? Mamlakatni ham ta'mi o'shanda o'zgarardi. Bir tashab qo'yilgan fikrni hamma qo'llab-quvvatlasa. Lekin nima sababdan xalqimiz qo'llab-quvvatlamaydi? Yo'q, xalqimizni qo'rqoq, qoloq deyishga shoshilmang.
xalqimiz qo'rqoq emas, xalqimiz qoloq emas. Xalqimizni tarbiyalayotgan, yetishtirayotgan tizim qoloq, tizim qo'rqoq. Soyasidan qo'rqqani uchun insonlarni, xalqni qo'rqitib qo'ygan. O'zini soyasidan bu tizim qo'rqqani uchun qoloq insonlarni, insonlarni qoloq qilib tarbiyalagan. Sizga boshqa bir, xuddi shu hisob so'rash bo'yicha boshqa bir misolni keltiraymi? Eng ta'lim tizimi rivojlangan mamlakatlardan biri qaysi? Finlandiya. Finlandiyaning bosh vaziri o'zini har kungi nonushtasi uchun va yemoq ichmog'i uchun byudjetdan 300 yevro olib ishlatib yurgan ekan va bu jamoatchilik bilib qolgan. Bosh vazir nima sababdan o'zini yemoq ichmog'iga, nonushtasiga nima sababdan byudjetdan pul ishlatadi? O'zini oyligi bor-ku, o'sha oyligidan ishlatsin. Oylik berib turibmiz u. Nima qiladi yana yemoq ichmog'iga, nonushtasiga, yana byudjetga tegib? Bu bizani pulimiz deb turib, butun Finlandiyaning aholisi jumbushga kelgan va bosh vazirdan hisobot talab qilgan, muxolif partiyalar ishga tushgan va shu bilan birga huquqshunoslar ham ishga tushgan, politsiya tekshiruvlarni boshlagan. Bu tekshiruvlar natijasi nima bo'ldi, bilasizmi? Avgust oyida 14300 yevroni byudjetga qaytarishni boshlagan va bu qaytarishni boshlagan pulni 3 qismga bo'lib, bo'lak-bo'lak qilib qaytardi. Nimaga? Chunki oyligini hammasini ishlatib qo'yadigan bo'lsa, 14300 ga qiynalib qoladi. Uni ro'zg'ori bor, tirichiligi bor, oilali ayol. Shu sababdan ham bo'lak-bo'lak qilib turib, bu 14300 yevroni byudjetga qoplab berdi. Tasavvur qiling, Sanna Marinning eri, ota-onasi byudjetni talon-toroj qilishi mumkinmi? Bu xalq qo'yib beradimi? Ya'ni bu xalqning bilim saviyasi, ta'lim tizimi yaxshi bo'lishi oqibatida mamlakat rivojlanyapti. Finlandiyaning ta'lim tizimi qanaqa? Har bir shaxsning mustaqil fikrini qobiliyatlariga ko'ra shakllantirishga qaratiladi va qoliplamaydi. Emin erkin bolalar o'qiydi. Ruhi mustaqil bo'lgani uchun ham bu bolalar mustaqil sifatida, mustaqil bir shaxs sifatida ulg'ayadi, mustaqil fikrga ega bo'ladi va hukumatni qanaqadir yuqori deb qaramaydi, bizga xizmatkor deb qaraydi va joyi kelganda byudjetni, pulini joyiga qo'yib qo'ygin deb turib bosh vazirdan talab qila oladi. Hozir amaldagi prezident va prezident nomzodlaridan biri bo'lgan Shavkat Mirziyoyev 2030 yilda kishi boshi yalpi milliy daromadimiz qancha bo'lishini va'da berdi. 4000 dollar, to'g'rimi? Bugungi kunda Finlandiyani kishi boshi yalpi milliy daromadi qancha bilasizmi? O'sha 2030 yilga bizga va'da qilinganidan 12 barobar ko'p bugungi kunda. Endi bu 2030 yilgacha Finlandiya yana jim turmaydi, yana o'sib ketaveradi. Psixologiyada jirkanch tasalli bor, ya'ni o'zini o'zini ovutish, masalan, bizda bunyodkor bor, zato bor deyiladi, xuddi shunga o'xshab turib, bu jirkanch tasalli deyiladi psixologiyada. Shunga o'xshab turib, kimdir aytishi mumkin, Finlandiyani kishi boshi yalpi milliy daromadi 48 ming dollar bo'lishini sababi aholisi kamligida deyishi mumkin. Xo'p, Finlandiyani kishi boshi yalpi milliy daromadi 48 ming dollar bo'lishida aholini kamligi bo'ladigan bo'lsa, Janubiy Koreya. Nima sababdan 2030 yilda bizga va'da qilingan kishi boshi yalpi milliy daromaddan bugungi kundagi aholisini kishi boshi yalpi milliy daromadi Janubiy Koreyaniki nima sababdan 7 barobar ko'p? Bugungi kunda 7 barobar ko'p. Bizniki o'sha 2030 yilda o'sganida bularniki yana o'sishda davom etadi, chunki ta'lim tizimi borgan sari rivojlanib ketyapti. Janubiy Koreya. Nima sababdan? Yana xuddi shunaqa jirkanch tasalliga suyangan holatda kimdir aytishi mumkinki, Janubiy Koreyaning atrofi okeani bor, dengizi bor. Shu sababdan ham rivojlangandi. Xo'p. Demakki, Janubiy Koreyaning rivojlanishida yerosti boyliklari bo'lmagan holatda rivojlanishiga ta'lim emas, siyosiy boshqaruvni to'g'ri bo'lishi emas, xalqining metin irodasi emas, faqatgina shu dengiz va okean deyiladigan bo'lsa, bitta savol. Yaqinda prezidentimiz o'zini nevarasi bilan tushgan rasmini e'lon qilindi. Bu rasmga e'tibor qiladigan bo'lsangiz, stolni ustida pult turibdi. LG kompaniyasiga tegishli bir pult. O'zimizda artel bo'lgan holatda prezidentimizning stol ustida nima sababdan LG ni pulti turibdi? LG qaysi davlatga tegishli bo'lgan kompaniya? Yo bo'lmasam, prezidentimizning nevaralarini qo'lida iPhone turibdi. O'zimizda artel ni telefoni bo'lgan holatda nima sababdan o'ylab ko'rib, agarda siz jirkanch tasalliga berilgan bo'lsangiz, iltimos qilamanki, o'ylab ko'rib izohlar qismiga yozib qo'ying. Yo bo'lmasam Yaponiya. Yaponiyaning ham ta'lim tizimi rivojlangan bo'lgani uchun bugungi kunda eng rivojlangan davlatlar qatorida. Yana boshqa tarafini aytayman. Yaponiya, Janubiy Koreya, Finlandiya
Bular dunyodagi eng kuchli pasportga ega. O'zbekiston aholisi biror bir davlatga bormoqchi bo'ladigan bo'lsa, 57 ta davlatga faqatgina vizasiz bora oladi. 57 ta davlatga. Finlandiya 190 mamlakatga vizasiz bora oladi. Janubiy Koreya, Yaponiya 192 ta mamlakatga vizasiz bora oladi. Nima qiladi? Bizga o'xshab turib, masalan, biz Janubiy Koreyaga bormoqchi bo'ladigan bo'lsak, elchixonani oldida sarg'ayib vizani kutamiz. Ular unaqa emas. Talabalar stipendiya, bir oylik stipendiyasini oladi, biletni oladi, uchib ketadi xohlagan joyga, xohlasa O'zbekistonga uchib keladi. Nima sababdan? Chunki ta'lim tizimi, siyosiy boshqaruvi, xalqining metin irodasi hammasi bir-biriga bog'langan holatda. Azbek Rahimovning savollarini davom ettiradigan bo'lsak, misol uchun GM avtosanoat debdilar. Ya'ni UzAuto Motors xalqimizning eng dolzarb muammolaridan biri, eng birlamchi muammolaridan biri. Rasul Kusherbayev chiqadi, UzAuto Motorsni tanqid qiladi. Alisher Qodirov chiqadi, UzAuto Motorsni himoya qiladi. Abdulla Arif chiqadi, UzAuto Motors tanqid qilganlarni populizmda ayblaydi. Prezidentimiz chiqadilar, UzAuto Motorsni tanqid qiladilar. Lekin UzAuto Motors na narxini tushiradi, na yopiladi. Avvalgi holatida bemalol davom etadi. Nima sababdan? Buni sababi shundaki, boyagi vaziyatni eslataman. Deylikki, siz prezident bo'ladigan bo'lsangiz, 35 million aholidan bittasi chiqib turib, prezidentimiz yeyishi, ichishi, kiyishi bo'yicha hisob bersin deydigan bo'lsa, nima bo'ladi? Bir qismi siyosiy fanatizmga berilgan insonlarni bir qismi chiqib turib, bu odamni xoinlikda, vatangadolikda ayblab, mag'zavaga ko'm tashiydi. Va bir qismi bo'lsa chekkada turadi. Chekkada tomosha qilib turadi. Nimaga? Qo'rqadi. Nimadan qo'rqadi? Nimaga kurashmaydi? Nimaga harakat qilmaydi? Chunki ularning hayotda birlamchi maqsadlari bor. Nima? Uy qurish, mashina olish, to'y qilish. Shu uchta birlamchi bo'lgan masala bo'lgani uchun ham dolzarb muammolarga dolzarb masalalarga teginishni xohlamaydi. Vaholanki o'sha dolzarb masalalarga teginadigan bo'lsa, bularni uy qurish ham oson bo'ladi, mashina olish ham oson bo'ladi, to'y qilish ham oson bo'ladi, lekin bunga tegilmaydi. Bularga diqqatini qaratadi va hayotini, umrini uy qurish, mashina olish, to'y qilishga ajratgani uchun amaldorlar bundan foydalanadi. Bir voqeani aytib beraman. O'tkir Hoshimov o'zini xotirasida keltirgan safarga borishgan ekan, Said Ahmad bilan, yozuvchi Said Ahmad bilan va qaytishayotgan paytda u safarda ularga sovg'a qilib bir qop bir qopdan guruch berilgan ekan. O'tkir Hoshimov yarim kechasi uyg'onib ketib qarasa, shitir-shitir qilayotgan ekan. Qopni, paket qopni ovozi shitir-shitir qilayotgan ekan. Na qarasa, Said Ahmad O'tkir Hoshimovni qopidan guruchni olib o'zini qopiga solayotgan ekan. Ustoz, nima qilyapsiz deb O'tkir Hoshimov Said Ahmaddan so'ragan ekan. Said Ahmad aytibdi: "Bolam, e'tibor berma. Mana shunaqa esim ba'zan kirdi chiqdi bo'lib qoladi. Sen e'tibor berma, uxlayver" debdi. "Ahob, ustoz" debdi O'tkir Hoshimov Said Ahmadga. "Esiz kirdi chiqdi bo'ladigan bo'lsa, nimaga meni qopimdan guruchni olib o'zingizni qopingizga solyapsiz? A undan agar kirdi chiqdi bo'ladigan bo'lsa, nimaga o'zingizni qopingizdan olib guruchni menga solmayapsiz?" desa, "Bolam, meni esim kirdi chiqdi bo'ladi. Lekin sapsem jinni emasman men" degan ekanlar-da, ya'ni amaldorlar jinni emaski, oltin tuxum tug'ayotgan tovuqni so'ysa. Ya'ni xalqimizning birlamchi maqsadi mashina olishmi? Xalqimizning insonlarga beradigan bahosi, ijtimoiy o'rni mashinasiga qarabmi? Deylikki, bir odamni Jigulisi, Moskvichi bo'ladigan bo'lsa, odam qatorida emas. Piyoda bo'lsa, shunaqangi odam ham bormi deb qarashi bor bo'lsa, Malibu bo'lsa, qo'shqo'llab savolam beradigan bo'lsa, olmaylik. Ko'chada ishsizlik sababli kirakashlarning soni ko'payib ketgan. Biroz taksida yuraylik. Mashinasini sota olmagandan keyin yalinib UzAuto Motors sotadi. Biz o'zimizni nazorat qilmaganimizdan keyin amaldorlardan insofini, vijdonini nazorat qilishni kutishimiz biroz g'alati emasmikin? Biz o'zimizni istaklarimizni, orzularimizni, xoyu havaslarimizni nazorat qilmaganimizdan keyin o'zini nochor his qilgan odam bu jamiyatda o'zini borligini ko'rsatib qo'yish uchun, ya'ni bildirib turish uchun qimmat bo'lsa ham mashinani sotib oladi. Ya'ni ustiga shapka berib bo'lsa ham mashinani sotib oladi. Yangi chiqqan telefonni sotib olishga harakat qiladi. Qiynalib, yillar davomida yiqqan pulini qarz-qurs qilib, yana yoniga qo'shib bo'lsa ham, o'zi mashinasi bo'lmasa ham, ijaraga mashina qilib turib, bir kunlik badabang to'y o'tkazishga harakat qiladi. Ya'ni bu jamiyatda men borman, men nochor emasman, men zo'rman deb ko'rsatishga harakat qiladi. Ismoil Ismoilov savol beribdilar. Din
davlatdan ajratilganiga munosabatingiz qanday? Juda ham murakkab va juda ham chuqur va juda ham dolzarb savol bergansiz. Din davlatdan ajratilganiga munosabatingiz qanday?